Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan 7-sinf jahon tarixining 37-mavzusini o'tamiz. 37-mavzu Mo'g'ullarning tarixi haqida, bu ham Mo'g'ul xalqining keyingi tarixini o'rganib chiqamiz. O'tgan darsda biz Mo'g'ullar hayotiga oid Mo'g'ullar davlati mavzusini o'rganib chiqqan edik. Bugun shuning davomini o'rganib chiqamiz. Oltin O'rda xonligi. Mo'g'ullar 1235-yilda qurultoy o'tkazadi. O'sha qurultoyda Rus va Shimoliy Kavkaz yerlarini bosib olish haqida qaror qabul qilinadi. 1235-yildagi qurultoyda Rus va Shimoliy Kavkaz yerlarini to'planadigan qo'shinga Botuxon yetakchilik qilishi e'lon qilinadi va undan tashqari uluslardan 10 ta askardan bittasining ajratilishi va Botuxonga yordamchi sifatida Chingizxon sarkardalaridan bo'lgan Subutoy Bahodirning berilishiga kelishiladi. Rus va Shimoliy Kavkaz yerlarini bosib olish uchun har bir ulusning 10 ta askaridan bittasi va Chingizxonning sarkardasi hisoblangan Subutoy Bahodir Botuxonga beriladi. Rus va Shimoliy Kavkaz yerlarini bosib olish uchun bu qurultoyda. Oradan 2 yil o'tib Botuxon va Subutoylar 1237-yilning kuzida Rus yerlariga hujum boshlab, dastlab Ryazanni bosib oladi. Rusdagi siyosiy tarqoqlik Mo'g'ullarga bosib olish uchun ancha qulaylik tug'diradi va 1238-1240-yillar davomida Vladimir, Suzdal, Kiyev, Galich, Volyn va boshqa shaharlar bosib olinadi. Bu shaharlarni esda saqlab qolish oson bo'lishi uchun Vladimir Suzdal, Kiyev, Galich, Volyn deb eslab yodda saqlab qolsak osonroq bo'ladi. Vladimir Suzdal juft qilib esda saqlab qolsak osonroq bo'lardi. Vladimir Suzdal Kiyevning o'zi, Galich, Volyn va boshqa shaharlar 1238-40-yillarda bosib olingan. Botuxon va Subutoy tomonidan. 1243-yilda O'qtoy vafot etadi. Biz bilamiz, O'qtoy Chingizxonning 3-o'g'li edi. Bu taxt vorisi etib O'qtoyni tayinlagan edi, vasiyat qilgan edi Chingizxon. 1243-yilda O'qtoy vafot etadi. Shu vafot etishi munosabati bilan Botuxon Volga bo'yi dashtlariga qaytib keladi va shu tariqa Botuxon isloq qilgan Volga bo'yi, Volga bu daryo hisoblanadi. Volga daryosining bo'ylariga nisbatan aytilyapti. Volga bo'yi, Shimoliy Qora dengiz sohillari, Shimoliy Kavkaz, Moldaviya hududlarida Rus yozma manbalarida yozilishicha Oltin O'rda nomini olgan Jo'ji ulusi tashkil qilinadi. Botuxon davrida Oltin O'rda deb atalgan Jo'ji ulusi. Nima uchun Jo'ji ulusi deb atalishiga sabab bu Botuxon Chingizxonning katta o'g'li Jo'jining o'g'li edi. Otasining nomiga Jo'ji ulusi deb nomlagan bu ulusni. Davom etamiz. Oltin O'rda yoki Jo'ji ulusi deb ham ataladi. 13-asrning 40-yillari boshida Jo'jixonning o'g'li Botuxon tomonidan asos solingan. Botuxonning hukmronlik yillari 1236-1255-yillarda hukmronlik qilgan, ya'ni 19 yil hukmronlik qilgan Botuxon. Endi boshqaruv tizimiga kelsak Oltin O'rdani bu biz bilamiz Botuxon asos solganligi uchun Oltin O'rdani Botuxon va uning avlodlari boshqarganlar. Muhim masalalarni hal etish uchun qurultoy chaqirilgan. Ijro hokimiyati boshlig'i Beklarbegi deyilgan. Shu yerda bir ta'rif berib o'tib ketmoqchiman. Ijro hokimiyati bu ijro etuvchi hokimiyat chiqarilgan va tasdiqlangan qonunlar va qarorlarni mas'ul shaxslarga va joylarga, hududlarga o'z vaqtida bajarilishi ustidan nazorat qilib u qarorni yetkazuvchi hokimiyat ijro hokimiyati deb ataladi. Misol uchun bizning O'zbekistonimizda ham hozirgi kunda ijro etuvchi hokimiyat bu vazirlar mahkamasi hisoblanadi. Qo'shimcha ma'lumot sifatida ijro hokimiyat boshlig'i Beklarbegi deyilgan. Davom etamiz. Devon ishlarini esa vazir boshqargan. Devon ishlari bu asosan hujjat ishlari hisoblanadi. Devon ishlarini vazir boshqargan. Vazir yetakchiligida devonda soliqlar, moliya va savdo ishlariga mas'ul bo'lgan. Devonda soliq, moliya, savdo ishlari amalga oshirilgan. Soliq, moliya, savdo ishlariga doir hujjatlar va boshqalar amalga oshirilgan. Rusda barcha knyazlar Oltin O'rdadan boshqaruv yorlig'ini olib o'z knyazliklarini boshqarganlar. Vladimir knyazi Yaroslav ularning eng ulug'i deb tan olingan. Ya'ni Mo'g'ullar bosib olgan Rus knyazliklari ichida eng katta knyazliklardan biri hisoblangan Vladimir knyazligining eng ulug' knyazi deb tan olingan Yaroslav. Istilo qilingan hududlar esa tumanlarga bo'linadi. Bo'ysundirilgan hududlarda Mo'g'ullar birinchi o'zlarining an'anaviy boshqaruv tizimini joriy etgan va bosib olingan hududlar, dashtlar Botoning ukalariga berilib,
ularning Suyurg'ol mulkiga aylantirilgan. Bosib olingan yerlar Oltin O'rdaning asoschisi Botuxonning ukalariga taqsimlab berilgan. Suyurg'ol tarzda taqsimlab berilgan. Suyurg'ol so'ziga ham to'xtalib o'tamiz mavzumiz davomida. Suyurg'ol egalari xon qo'shiniga ma'lum belgilangan sondagi jangchilarni jo'natish birinchi vazifasi va unga aholidan to'plangan soliqlarning bir qismini ham jo'natish vazifasi bo'lgan. Suyurg'ollarning majburiyati belgilangan sonda jangchi jo'natish birinchi, ikkinchi aholidan to'plangan soliqlarning bir qismini ham jo'natish. Ikkita vazifasi bo'lgan suyurg'ol egalarining. 14-asrga kelib Oltin O'rda ulus nomini olgan 4 ta yirik viloyatga bo'linib ketadi. Bu viloyatlar ulus begisi, ya'ni qo'shin boshlig'i bo'lishidan tashqari o'ziga tegishli hududdagi boshqaruvga oid barcha masalalarni ham hal etganlar. Demak, 14-asrda Oltin O'rda 4 ta yirik viloyatga bo'linib ketadi. Ulus deb atalgan, ya'ni 4 ta ulusga bo'linib ketadi. Oltin O'rda qo'shinini Beklar begi boshqargan. Beklar begini yuqorida ham aytib o'tgan edim, ijro hokimiyati boshlig'i Beklar begi hisoblangan va tashqi siyosat masalalariga ham Beklar begi tomonidan olib borilgan. Tashqi siyosat ishlari ham, qo'shinni ham Beklar begi boshqargan. Beklar begi juda ham nufuzi baland bo'lgan. U ko'chmanchilar zodagoni yetakchisi bo'lib, ba'zida xondan ham ko'proq mavqega erishgan Beklar begi. Demak, Oltin O'rda yoki Mo'g'ullar davlatida xon bilan bir qatorda, ba'zan undan ham ko'proq nufuzga ega bo'lgan lavozim qanday lavozim degan savolga duch kelsangiz, Beklar begi deb javob berasiz. Demak, davom etamiz. Oltin O'rda xonligida davlat boshqaruvining taraqqiyoti amaldorlarning kuchayishiga olib kelgan. Ba'zida shunday savollar ham tushib qolishi mumkin. Oltin O'rdada amaldorlarning kuchayishiga sabab bo'lgan omilni ko'rsating degan savolga duch kelishimiz mumkin. Bu davlat boshqaruvining taraqqiyoti hisoblanadi. Endi suyurg'olga to'xtalib o'tamiz. Suyurg'ol mo'g'ul tilidan olingan bo'lib, in'om, sovg'a degan ma'nolarni anglatgan. Hukmdor tomonidan davlat oldida xizmat ko'rsatgan yirik amaldorlar va sarkardalarga, harbiylarga berilgan mol-mulk yoki yer-suv. Suyurg'ol yerlardan yuqorida aytib o'tgan edim, o'z vaqtida qo'shin jo'natish yoki soliqlar bir qismini jo'natish majburiyatlari bo'lgan. Suyurg'ol yer nasldan naslga meros bo'lib o'tadigan yer bo'lgan. Endi soliqlarga to'xtalamiz. Mo'g'ullar odamlarni o'nlik tizimga bo'lish maqsadida aholini ro'yxatga olish tadbirini o'tkazadi. Bu tadbir 13-asrning o'rtalarida bo'lib o'tadi. Ro'yxatga olishning yakunida aholi chiqim deb nomlangan katta to'lovga tortiladi. Chiqim. Undan tashqari aholidan shoshilinch soliq, talab degan soliq ham yig'ib olingan. Xonga urush boshlash uchun mablag' zarur bo'lsa, rus knyazlariga talab yuborib, ayovsiz talab solig'i yig'ib olingan. Soliq va bojlarning to'lanishini maxsus tayinlangan mo'g'ul noiblari, ya'ni bosqoqlar nazorat etganlar. Bosqoqlarning vazifasi soliq va majburiyatlarni o'z vaqtida yig'ib olish bo'lgan. Davom etamiz. Bu rasmda ko'rishimiz mumkin. Bosqoq rus qishlog'iga kelgan tasvir, ya'ni soliq yig'uvchi. Rus knyazlari Oltin O'rdani kuch-qudratini to'g'ri tushunib, bosqinchilar bilan tinch yashashga harakat qilganlar va ba'zilari juda ham do'stona munosabatlar ham o'rnatganlar. Tinchlik siyosatini Vladimir knyazi Yaroslav boshlab, uning o'g'li Aleksandr Nevskiy davom ettiradi. Tinchlik siyosatini, ya'ni Oltin O'rda va rus knyazliklar o'rtasidagi do'stona munosabatlarni boshlagan knyaz Yaroslav va uning o'g'li Aleksandr Nevskiy. Yaroslav va uning o'g'li Aleksandr Oltin O'rdaga bir necha bor tashrif buyuradi. Mo'g'ulistonga ham boradi va katta hurmat e'tiborga sazovor bo'lgan va bu hurmat e'tiborga sazovor bo'lishi natijasida Mo'g'ullar keyinchalik o'zining soliq yig'uvchilari bo'lgan bosqoqlarni tayinlamasdan turib, soliq yig'ish ishlarini bevosita ishonib, rus yerlaridan boj yig'ishni knyazlarning o'ziga topshirishiga olib keladi bu natijada. Endi tashqi siyosat masalalari bilan xon, uning yaqin qarindosh maslahatchilari va beklar begi shug'ullangan tashqi siyosat bilan. Oltin O'rda juda ham kuchli va katta davlat bo'lganligi uchun, Sharqiy Yevropaning kuchli davlat bo'lganligi uchun ham Yevropa qirollari, Rim papalari, Vizantiya imperatorlari va turk sultonlari xon saroyi bilan do'stona munosabatda bo'lishga harakat qilganlar. Eronda mustaqil davlat tuzgan Xuloko va uning vorislari esa Oltin O'rda bilan Kavkaz ortiga egalik qilish maqsadida raqobat qila boshlaydi. Xuloko tuzgan davlat ham Eron hududida joylashgan, lekin bu Xulokoning o'zi ham Mo'g'ul va Mo'g'ul qabilalaridan bo'lgan. Oltin O'rda va Kavkaz ortiga egalik qilish masalasida raqobat qila boshlaydi Xuloko va uning vorislari. Bu ikki Mo'g'ul davlati qo'shinlari bir qancha janglar olib borgan, goh u tomon, goh bu tomon
g'alaba qilgan. Bunday janglardan biri 1266-yilda Batuxonning ukasi Berkaxon halok bo'lishi bilan tugagan. Oltin O'rda asoschisi Batuxonning ukasi Berkaxon 1266-yildagi jangda halok bo'lgan. Xuloku ulusiga qarshi kurashda Oltin O'rda hatto Misr sultonlari bilan ham ittifoq tuzgan. Xuloku ulusi ham juda ham katta ulus hisoblangan. Endi 14-15-asrlarda Oltin O'rdaning tarixini o'rganib chiqamiz. 14-asrning birinchi yarmida Oltin O'rda o'z qudratining cho'qqisiga erishgan. Oltin O'rda qachon o'z qudrat cho'qqisiga erishadi degan savolga 14-asrning birinchi yarmida deya javob beramiz. 14-asrning birinchi yarmi bu 1300-yildan 1350-yilgacha bo'lgan davr tushuniladi. 1300 va 1350-yilgacha bo'lgan 50 yilni tushunamiz. 14-asrning birinchi yarmi deyilganda. Ikkinchi yarmi esa 1350 dan 1400-yilgacha bo'lgan davr. Oltin O'rda 14-asr birinchi yarmida juda ham rivojlangan, o'z taraqqiyotining cho'qqisiga erishgan. Bu paytda Oltin O'rda xoni O'zbekxon 1312-1342-yillarda 30 yil hukmronlik qilgan va uning o'g'li Jonibek 1342-1357-yillarda 15 yil hukmronlik qilgan. Mana shu Oltin O'rdaning xonlari bo'lgan O'zbekxon va uning o'g'li Jonibek xonlarining davrida Oltin O'rda o'z taraqqiyotining cho'qqisiga erishgan. Kimning davrida degan savolga duch kelsak, O'zbekxon va Jonibek xonlarining davrida deya javob beramiz. Oltin O'rdaning qudratining mustahkamlanishiga sabab bo'lgan omillardan biri bu islom dinining qabul qilinishi edi. Oltin O'rda xoni O'zbekxon 1314-yilda, ya'ni hukmronligining 2-yilida 1314-yilda islom dinini davlat dini deb e'lon qiladi. Unga qarshilik ko'rsatgan zodagonlar va hatto qarindoshlarini ham qatl qilgan islom dinini yoyish uchun. Demak, davom etamiz. Mo'g'ullar davlati asoschisi Chingizxon barcha diniy e'tiqodlarga birday munosabatda bo'lishni vasiyat qilgan edi. Avlodlari esa bu vasiyatni bajarishga harakat qilganlar. Misol uchun, Oltin O'rda poytaxti Saroy shahrida turli diniy ibodatxonalar qurilgan. Har xil dinga mansub odamlar e'tiqod qiluvchi ibodatxonalar qurilgan. Batuxon davrida esa shahar Saroy Botu deb atalgan, Saroy shahri. O'zbekxon va Jonibeklar davrida Oltin O'rda shaharlari gullab yashnagan, iqtisodiy va madaniy markazlarga aylangan shaharlar. Saroy Botu va Saroy Berka dunyoning eng katta shaharlari qatorida turgan. Jonibekning vafotidan so'ng, ya'ni 1357-yilda vafot etganida, Jonibek vafotidan so'ng Oltin O'rda taxti uchun kurash boshlanadi. To'xtamishxon 14-asrning oxirida Oltin O'rdani 15 yilga yana birlashtiradi. Lekin 15 yildan so'ng Oltin O'rda yana zaiflasha boshlaydi. Buning sababi To'xtamishxon Morinnahr hukmdori Amir Temur bilan bo'lgan raqobat sabab bo'ladi bunga. Amir Temur Jo'ji ulusiga qarshi 3 marta yurish qilgan. Shimoliy Kavkazdagi Tarak daryosi bo'yida 1395-yilda To'xtamishxon va Amir Temur o'rtasida jang bo'ladi va To'xtamishxon bu jangda 1395-yildagi jangda Amir Temurdan mag'lub bo'ladi va Saroy Berka va Astraxan shaharlari vayron qilinadi Amir Temur tomonidan. Shundan keyin savdo yo'llari janub tomonga siljib ketadi. Amir Temur Oltin O'rdani zaiflashtirgandan so'ng Oltin O'rda 15-asrning birinchi yarmidan qator xonliklarga bo'linib ketadi. 15-asrning birinchi yarmi deganda biz 1400-yildan 1450-yilgacha bo'lgan 50 yilni tushunamiz. Qator xonliklarga bo'linib ketadi. Ulardan eng yiriklari Qrim, Qozon, Sibir, Qozoq xonliklari va No'g'ay o'rdasi hisoblangan. Xonliklardan 4 ta Qrim, Qozon, Sibir, Qozoq va No'g'ay o'rdasiga bo'linib ketadi Oltin O'rda. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz ham mana o'z nihoyasiga yetib qoldi. Mavzumizni yanada bir bor mustahkamlab olishimiz uchun yana bir takrorlab chiqaman. Oltin O'rda xonligi. Mo'g'ullar 1235-yilda qurultoy o'tkazadi. Bu qurultoyda Rus va Shimoliy Kavkaz yerlarini bosib olish haqida qaror qabul qilinadi. Rus va Shimoliy Kavkazni bosib olish uchun Batuxon yetakchilik qilish e'lon qilinadi va uluslardan 10 ta askardan bittasi berilishi va Chingizxon sarkarlaridan Subutoy Bahodirning berilishi Batuxonga bu bosib olish uchun yordam tariqasida ajratiladigan bo'ldi. 10 ta askardan bittasi har bir ulusdan va sarkarda Subutoy Bahodir Batuxon ixtiyoriga berildi. Batuxon va Subutoylar 1237-yilning kuzida Rus yerlariga hujum boshlaydi va Ryazanni bosib oladi. 1238-1240-yillarda Vladimir, Suzdal, Kiyev, Galich, Volin shaharlari va boshqa shaharlar bosib olinadi. 1243-yilda O'qtoy vafot etadi va Batuxon
O'qday vafot etganini eshitib, Volga bo'yi dashtlariga qaytadi va Botuxon isloh qilgan Volga bo'yi, Shimoliy Qora dengiz sohillari, Shimoliy Kavkaz va Moldaviya hududlarida rus yozma manbalarida bayon qilingani kabi Oltin O'rda nomini olgan Jo'ji ulusi tashkil topadi. Oltin O'rda, ya'ni Jo'ji ulusi 13-asrning 40-yillari boshida Jo'jixonning o'g'li Botuxon tomonidan asos solingan davlat. 1236-yil 1255-yillarda hukmronlik qilgan Botuxon 19 yil davomida ijro hokimiyati boshlig'i Beklarbegi hisoblangan Oltin O'rdada. Devon ishlarini esa vazir boshqargan. Vazir ixtiyoridagi devonda soliqlar, moliya va savdo ishlari amalga oshirilgan. Rus knyazliklari Oltin O'rdadan boshqaruv yorlig'i olib boshqarganlar o'z knyazligini. Vladimir knyazi Yaroslav ularning eng ulug'i deb tan olingan. Bo'ysundirilgan hududlarni Botuxon o'zining ukalariga bo'lib beradi. Ularni suyurg'ol tarzida bo'lib beradi. Suyurg'ollar belgilangan sondagi jangchilarni jo'natish va aholidan to'plangan soliqlarning bir qismini ham jo'natish majburiyati bo'lgan suyurg'ollarning 14-asrga kelib Oltin O'rda ulus nomini olgan 4 ta yirik viloyatga bo'linib ketadi. Bu viloyatlar ulusbegisi qo'shin boshlig'i hisoblangan. Oltin O'rda qo'shinini Beklarbegi boshqargan. Asosiy joylariga to'xtalib o'taman. Oltin O'rda xonligida davlat boshqaruvining taraqqiyoti amaldorlarning kuchayishiga olib kelgan. Suyurg'ol mo'g'ulcha in'om sovg'a degan ma'nolarni anglatgan. Hukmdor tomonidan davlat oldida xizmatlari evaziga amaldorlarga yoki harbiylarga berilgan meros bo'lib, nasldan naslga meros bo'lib o'tadigan yer-mulk suyurg'ol deb atalgan. Endi soliqlar. Mo'g'ullar odamlarni 10lik tizimga bo'lish maqsadida aholini ro'yxatga olish tadbirini o'tkazadi 13-asrning o'rtalarida va ro'yxatga olishning oxirida aholidan chiqim deb nomlangan katta to'lov undirib olinadi. Undan tashqari aholidan shoshilinch talab solig'i ham yig'ib olingan. Soliq va bojlarning to'lanishini maxsus tayinlangan mo'g'ul noiblari, bosqoqlar nazorat qilganlar. Tinchlik siyosatini Vladimir knyazi Yaroslav va uning o'g'li Aleksandr Nevskiy davom ettirgan. Yaroslav boshlab bergan, Aleksandr Nevskiy davom ettirgan. Endi tashqi siyosat masalalari bilan xon, uning yaqinlari, maslahatchilari va Beklarbegi shug'ullangan. Eronda mustaqil davlat tuzgan Xuloku va uning vorislari Oltin O'rda bilan Kavkaz ortiga egalik qilish masalasida raqobat qila boshlaydi. Bu mo'g'ul davlatlari bir necha janglar bo'lib o'tgan o'rtada 1266-yilda bo'lib o'tgan jangda Botuxonning ukasi Berkaxon ham halok bo'ladi. Xuloku ulusiga qarshi Oltin O'rda hatto Misr sultonlari bilan ittifoq tuzgan. Endi 14-asrning birinchi yarmida Oltin O'rda O'zbekxon va Jonibekxonlarning davrida o'z qudratining cho'qqisiga erishadi. Ya'ni O'zbekxon 1312-1342-yillarda 30 yil hukmronlik qilgan. Jonibekxon esa 1342-1357 15 yil hukmronlik qilgan. Shularning davrida Oltin O'rda gullab yashnagan va shularning davrida asosiy o'zgarishlardan biri islom dinining qabul qilinishi edi. O'zbekxon 1314-yilda islom dinini davlat dini deb e'lon qiladi. Oltin O'rda poytaxti Saroy shahrida turli diniy ibodatxonalar ham qurilgan. Botuxon davrida shahar Saroy Botu deb atalgan. O'zbekxon va Jonibek davrida Oltin O'rda shaharlari gullab yashnaydi. Saroy Botu va Saroy Berka dunyoning eng yirik shaharlari qatorida turgan. Jonibekxon vafotidan so'ng Oltin O'rda taxti uchun kurash boshlanadi. To'xtamishxon 14-asrning oxirida Oltin O'rdani atigi 15 yilga yana birlashtiradi. Lekin uning hukmronligi uzoqqa cho'zilmagan, chunki To'xtamishxon Moronnahr hukmdori Amir Temur bilan raqobati bunga sabab bo'lgan. Amir Temur Jo'ji ulusiga qarshi 3 marta yurish qilgan. Shimoliy Kavkazdagi Tarak daryosi bo'yida 1395-yilda To'xtamishxon va Amir Temur o'rtasida jang bo'lgan. To'xtamishxon bu jangda mag'lub bo'ladi va natijada Saroy Berka va Astraxan shaharlari vayron etiladi Amir Temur tomonidan. Shunday qilib Amir Temur hujumidan so'ng Oltin O'rda zaiflashib qolgan. Oltin O'rda 15-asrning birinchi yarmidan qator xonliklarga bo'linib ketadi. Ulardan eng yiriklari Qrim, Qozon, Sibir, Qozoq xonliklari va No'g'ay o'rdasi hisoblangan. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.